Oydin shifo klinikasi o'z mijozlariga yangi imkoniyatlarni taqdim etadi. Endilikda klinikada kardiologik, nevrologik, terapevtik, endokrinologik, urologik, ginekologik xastaliklarni davolash bilan birga pulmonolog, revmatolog va allergolog xizmatlari ham yo'lga qo'yildi. Miokard infarkti o'tkazgan bemorlarga reabilitatsiya bo'limi tashkil etilgan. Barcha turdagi laboratoriya va tahlillar uchun zamonaviy texnologiyalar xizmatingizda. Oydin shifo klinikasida abdominal urologik, ginekologik va umumiy xirurgik sohadagi jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli bajarilmoqda. Davolanuvchilar uchun yana bir qulaylik. 10 kun davomida klinikamiz xizmatlaridan foydalangan mijozlar davolashning bir kunini salqin va bahavo manzilda joylashgan 10 g'or oilaviy dam olish maskanida o'tkazadilar. Oydin shifo klinikasi mijozlarga qulaylik va bemorlar dardiga malham bo'lish uchun doimo izlanishda. Manzil Namangan shahri shimoliy chortoq, aylanma yo'li 9-uy, mo'ljal 1-axsikent dahasi. Oydin shifo, sog'lom hayot uchun.